Adalet kralı, hoşyarlık şiar, polette müstahkem imallerimiz. Yurt uçur, halk için içken miskesem, bəğri keng gelinli vicdanlarımız. Bizde var helallik, metlik metane, polette müstahkem imallerimiz. Yurt uçur, halk için içken miskesem, bəğri keng gelinli vicdanlarımız. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulillah. Amma ba'd. Assalamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Aziz braderler, opa ukalar, bir haftadan buyon telefonimizga WhatsApp'dan bir video takrar kelyapti. Odatda bu video her yili keladi. Ya'ni Ramazon oyini kim birinchi bo'lib e'lon qilsa, unga dozaq o'ti harom qilinadi degan bashorat bor deb Rasululloh nomidan hadis aytishadi. Bu hadis to'qima hadis birodarlar. Bu haqida hadis vorid bo'lmagan. Shuning uchun mana shunday bir ma'lumotlarni, e'lonlarni tarqatishda ehtiyot bo'linglar. Agar sizni telefoningizga kelgan bo'lsa, o'sha joyda o'chirib tashlang. Sizlarga biz e'lon qildik, bashorat qildik, endi sizlar ham boshqalarga yetkazinglar, deyapti. Shuning uchun bu kabi yolg'on ma'lumotlarni tarqatishdan ehtiyot bo'ling. Faqat hozir o'rni bo'lib qolganini tushun aytayapman. Faqat bu masalaga oid emas, umuman telefoningizga kelib, shuni 7 kishiga tarqating, 10 kishiga tarqating, kim tarqatmasa halok bo'ladi, jinni bo'ladi, hokazo degan tahdidlarini aytadi. Falonchi qilmagan ekan, Rasululloh uni tushiga kirib, uni koyibdi degan bema'ni turli xil tarqatuvlar odatda tarqab turibdi WhatsApplardan. Mana shu ishlarni tarqatguvchi bo'lmanglar. Sizni telefoningizga kelsa, darhol o'chirib tashlang. Inshaalloh albatta Ramazon oyiga ham sanoqli kunlar qolgan. Ana shu kunlarga Alloh hammamizni salomat yetkazsin. Ammo Ramazon oyi bilan tabriklash, Ramazon oyini xursandchiligini bo'lishlik bu yaxshi narsa. Ammo kim birinchi bo'lib eslatsa, unga dozoq o'ta harom qilinadi degan hadis bu to'qima hadis. Bu kabi ishlar bilan avora bo'lmasdan men sizlarni va albatta o'zimni ham ilm olishlikka da'vat qilar edim va Alloh taolob barchamizga o'zi to'g'ri yo'l ko'rsatsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. 2021-yil oxirgi 50 yil ichida eng tezkor yil bo'ladi. Buyuk Britaniya milliy fizika laboratoriyasi olimlarining aytishicha, yer yuzidagi odamlar so'nggi 50 yil ichida eng qisqa yilga ro'baro' bo'lishadi. Bu yerning tezroq aylana boshlagani bilan bog'liq deya xabar beradi ommaviy axborot vositalari. Bu shuni anglatadiki, kunning davomiyligi 24 soatdan kam bo'lishi mumkin. Kattaqo'rg'onda oilaviy zaharlanish oqibatida 3 nafar bola halok bo'ldi. Samarqand viloyati Kattaqo'rg'on tumani Go'zal mahalla fuqarolar yig'ini Qoziqovul qishlog'ida bir oilaning 5 nafar a'zosi kelib chiqishi noma'lum bo'lgan zaharlanish oqibatida jabrlangan. Oilaning 3 farzandi vafot etgan. Noma'lum etiologiya zaharlanish bilan zararlangan oilaning voyaga yetmagan 3 nafar a'zosi 2 nafar qiz, 1 nafar o'g'il bola. Voqea sodir bo'lgan paytda vafot etgan. Oila boshliqlarining ahvoli esa og'ir. Qayd etilishicha, hozirda tegishli organlar tomonidan holat bo'yicha surishtiruv olib borilmoqda. Barcha tafsilotlar ochiqlangach, qo'shimcha ma'lumotlar beriladi. Yangi yerda Nexia va Jiguli ishtirokida sodir bo'lgan avariyada haydovchi salondan uchib chiqib ketdi. Ma'lumotlarga ko'ra, 12 yanvar kuni soat 14:30 larda Yangi yer shahri Tinchlik ko'chasida 31 yoshli VAZ-2106 haydovchisi yo'l harakat qoidalarini buzish oqibatida 21 yoshli fuqaro boshqaruvidagi Nexia bilan avariya sodir bo'lgan. Avariya oqibatida ikkala haydovchi va Nexia ichida bo'lgan 20 yoshli yo'lovchiga birinchi tez tibbiy yordam ko'rsatilgan. Mazkur yo'l transport hodisasi yuzasidan Yangiyer shahar ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakat xavfsizligi bo'limi tomonidan surishtiruv ishlari olib borilyapti. Ko'ngilsiz hodisaning ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan videosidan ko'rish mumkinki, katta tezlikda harakatlanib kelayotgan Nexia burilib olmoqchi bo'lgan VAZ-06 ga kelib urilgan. Avariya natijasida Jiguli salonida bo'lgan yo'lovchi uchib chiqib ketganini ko'rish mumkin. Ichki ishlar vazirligi yo'l harakat xavfsizligi bosh boshqarmasi haydovchilarni belgilangan qoidalarga, tezlik me'yoriga, yo'l belgilari va chiziqlari talablariga rioya qilishlarini so'raydi. Avvalroq Gulistonda Nexia yo'ldan o'tayotgan ona bolani urib yuborgani, Qoraqalpog'istonda yuz bergan yo'l transport hodisasi oqibatida birinchi sinf o'quvchisi vafot etgani, Jizzaxda maktab o'quvchisi boshqaruvidagi Niva 2 voyaga yetmagan piyodani urib yuborgani to'g'risida xabar qilingan edi.
Prezident iqtisodiy protsessual kodeksiga o'zgartirish kiritish to'g'risidagi qonunni imzoladi. O'zbekiston prezidenti sud qarorlarini qayta ko'rish instituti takomillashtirilishi munosabati bilan O'zbekiston Respublikasining iqtisodiy protsessual kodeksiga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi qonunni imzoladi. Loyiha Qonunchilik palatasi tomonidan 2020 yil 11 dekabrda qabul qilingan, Senat tomonidan 2020 yil 19 dekabrda ma'qullangan. Erdo'g'on Telegram'da rasmiy kanalini ochdi. Turkiya Respublikasi Prezidenti Recep Tayyip Erdo'g'on Telegram'da rasmiy kanalini ochdi. Kanalga birinchi xabar 12 yanvar kuni yuborilgan. Akkaunt Telegram ma'muriyati tomonidan rasmiy sahifa sifatida tasdiqlangan. Ushbu yangilik ommaviy axborot vositalarida e'lon qilinganidan so'ng Turkiya Prezidentining rasmiy kanali obunachilari hozirda 150 mingtadan oshgan. Shuningdek, kanalga Erdo'g'onning mushuk ortida tushirilgan rasmi ham joylangan. Avvalroq dunyoda qolaversa, Turkiyada katta auditoriyaga ega bo'lgan WhatsApp ijtimoiy tarmog'i foydalanuvchilarining shaxsiy ma'lumotlarini Facebookga o'tkazishni e'lon qildi. Shundan so'ng WhatsAppdan norozilik sifatida ommaviy chiqish boshlandi. Shu bilan birga Telegram AQSh prezidenti Donald Trampning Twitterdagi blokirovka qilinishi hamda Apple va Google do'konlarining Parler ilovasini olib tashlanganidan keyin AQShda yuklab olish bo'yicha 2-o'rinni egalladi. 6-yanvardan bir hafta ichida Qo'shma Shtatlarda Telegram 545 ming marta yuklab olindi. Bu bir hafta oldingi ko'rsatkichdan deyarli 3 baravar ko'pdir. Buyuk Britaniya Uyg'urlarga ko'rsatilayotgan zulm tufayli Xitoyga qarshi chora ko'rmoqchi. Buyuk Britaniya hukumati Uyg'urlarga ko'rsatilayotgan zulmga javoban Xitoy bilan savdo qoidalarini qattiqlashtirmoqchi. Bu haqda Buyuk Britaniya tashqi ishlar vaziri Dominic Raab ma'lum qildi. Buyuk Britaniya G'arb mamlakatlari va Birlashgan Millatlar tashkilotining Uyg'urlarga qarshi inson huquqlari buzilishi haqidagi da'volarini Xitoy rad etdi. Angliya chetda turolmaydi va Xinjiang Uyg'ur avtonom mintaqasi kompaniyalariga qarshi aniq choralar ko'rmoqchi, deydi Raab. Xususan ko'rsatilgan mintaqadagi eksport qilinadigan mahsulotlarni nazorat qilishni kuchaytirish, shuningdek xaridlar qoidalariga rioya qilmaydigan kompaniyalar bilan davlat shartnomalarini taqiqlash rejalashtirilgan. Ushbu paket Buyuk Britaniyaning biron bir tashkiloti, hukumati yoki xususiy sektori bila turib yoki bilmagan holda Xinjiangdagi Uyg'urlar yoki boshqa ozchiliklarga nisbatan inson huquqlarining buzilishidan foyda yoki hissa olmasligini ta'minlashga yordam beradi, dedi Tashqi ishlar vaziri Dominic Raab. Oldinroq Buyuk Britaniya va AQSh Xitoyni Uyg'urlar va boshqa musulmon guruhlarga zulm o'tkazishda, inson huquqlarini poymol qilishda, shu jumladan Tibet va Xinjiang Uyg'ur avtonom viloyatida ayblaganlar. Xitoy hukumati barcha ayblovlar va tanqidlarni rad etib, faqat mamlakat ichki ishlariga aralashmaslikka chaqirdi. Putin, Aliyev va Pashinyan Tog'li Qorabog' bo'yicha kelishib oldi. Moskvada 11 yanvar kuni Rossiya prezidenti Vladimir Putin taklifiga binoan Ozarbayjon prezidenti Ilhom Aliyev va Armaniston bosh vaziri Nikol Pashinyan o'rtasida muzokaralar bo'lib o'tdi. Muzokaralar chog'ida Ozarbayjon va Armaniston o'rtasidagi munosabatlarning keyingi bosqichi, Tog'li Qorabog'dagi vaziyat atroflicha muhokama qilindi. Ma'lumki, Tog'li Qorabog' mintaqasi 30 yildan ortiq vaqt mobaynida Ozarbayjon va Armaniston o'rtasidagi ziddiyatlar markaziga aylanib qolyapti. Tog'li Qorabog' rasman Ozarbayjon tarkibidagi viloyat hisoblanadi. Tarixiy manbalarning guvohlik berishicha, Tog'li Qorabog'ga asosan 1828-yilda Rossiya bilan Eron o'rtasida imzolangan sulh bitimiga asosan 130 ming nafardan ortiq armanlar ko'chirib keltirilgan. Biroq ular ham Tog'li Qorabog' va unga tutash hududlar qadim-qadimdan o'z ajdodlariga tegishli bo'lgan haqidagi da'voni ilgari surib keladi. Xuddi shu masaladagi kelishmovchiliklar Janubiy Kavkaz da beqaror vaziyatni keltirib chiqargan. 1920-yilda Ozarbayjon Demokratik Respublikasi Sovet Ittifoqi tarkibiga qo'shib olingach, 1923-yil 7-iyulda armanlarning son jihatdan ustunligini hisobga olgan holda Tog'li Qorabog'ga muxtor viloyat maqomi berilgan. O'tgan asrning 80-yillari oxirida arman millatiga mansub Qorabog' ayirmachilarining Ozarbayjondan ajralib chiqishiga intilishi Armaniston SSR hukumati tomonidan qo'llab-quvvatlandi. 1988-yil fevralda Tog'li Qorabog' muxtor viloyat kengashining Ozarbayjon tarkibidan ajralib Armanistonga qo'shilish haqidagi qarorning qabul qilinishi ikki xalq va davlat o'rtasidagi qurolli harakatlarga yo'l ochdi. 1988-1993 yillar mobaynida Ozarbayjonning Tog'li Qorabog' muxtor viloyati va unga yondosh bo'lgan 7 tuman ishg'ol qilindi.
Ozarbayjonning bosib olingan hududlarini qurolli kuchlar yordamida qaytarib olishga urinish ma'lum tanaffuslar bilan davom etib keldi. 2016-yilning aprel oyida 4 kun davom etgan urush harakatlari chog'ida har ikki tarafdan o'nlab harbiylar va tinch aholi vakillari nobud bo'lgan edi. 2020-yilning 27-sentyabr Ozarbayjon va Armaniston o'rtasidagi qurolli harakatlar boshlangan keyingi bosqich bo'ldi. 2 oydan ortiq davom etgan to'qnashuvlar natijasida Tog'li Qorabog' atrofidagi 7 tumanning asosiy qismi Ozarbayjon ixtiyoriga qaytarildi. Har ikki tarafdan minglab insonlar, jumladan tinch aholi vakillari nobud bo'ldi. Kuni kecha bo'lib o'tgan uchrashuv chog'ida qayd etilganidek, sulh bitimi kuchga kirganidan so'ng ikki mamlakat o'rtasidagi ushbu hujjat talablarining buzilishi bilan bog'liq biror jiddiy holat kuzatilmagan. Rossiya prezidentining ushbu uchrashuv chog'ida ma'lum qilishicha, tinchlikparvar kuchlar har ikki tomon oldidagi vazifalarni to'la-to'kis ijro etyapti. Hozirgi paytga qadar qurolli to'qnashuvlar paytida Tog'li Qorabog'ni tark etgan 48 mingdan ortiq arman qochoqlari o'z uylariga qaytgan. Bu kelishuv har ikki mamlakat uchun foydadan xoli bo'lmaydi, deydi Rossiya prezidenti. Ozarbayjon Respublikasi prezidenti Ilhom Aliyevning ma'lum qilishicha, 2020-yildagi qurolli harakatlar so'ngida erishilgan sulh bitimi mintaqada tinchlik va xavfsizlikni saqlash, to'xtab qolgan qo'shnichilik aloqalarini davom ettirish uchun asos bo'lib xizmat qiladi. O'z navbatida Armaniston hukumat rahbari Nikol Pashinyan mazkur uchrashuvning samarali o'tganini ta'kidladi. Hali ziddiyatlar to'la bartaraf etilmagani, jumladan Tog'li Qorabog'ning maqomi mavhumligicha qolayotganini aytdi. Shu bilan birga harbiy asirlarni ayirboshlash bo'yicha ham bir to'xtamga kelish lozimligini qayd etdi. Pashinyan bu boradagi muzokaralar xalqaro hujjatlar doirasida davom etishi va har jihatdan maqbul yechim topishini bildirdi.